Nega yig'lamaysan, ey ahli islom? Endi bu ummatga otish shartmas o'q. Dunyo kofirlarin tamom ko'ngli to'q. Mo'minman deganning namozi ham yo'q. Nega yig'lamaysan, ey ahli islom? Islomning dardini bilmas bittamiz, kichigimiz ham shudir kattamiz. Rasululloh desa, kim u degan biz. Nega yig'lamaysan, ey ahli islom? Islom rivojlansa, o'ynab kulmasak, uning dardi uchun mahzun bo'lmasak, Buxoriy avlodi hadis bilmasak, nega yig'lamaysan, ey ahli islom? Tobora ko'payib bormoqdadir xavf, tobora torayib ketmoqdadir savf, qalbdan mas tokchidan joy olgan mushaf. Nega yig'lamaysan, ey ahli islom? Mo'minlar holiga maymunlar yig'lar, imoratlar qurib unda tinch uxlar, kamayib bormoqda nafsdan forig'lar. Nega yig'lamaysan, ey ahli islom? Ummat dunyoga g'arq, halovat bilmas, namozlar o'qilmas, ro'za tutilmas, oyat tinglaganda ko'zga yosh kelmas. Nega yig'lamaysan, ey ahli islom?